Xo'p do'stlar, mana shu koreyskiydan boshladik. Boshiga qo'yaman. Lekin oxirida syomka qilyapman, boshiga qo'yaman. 19-yilgi karas. Karasga qanaqa? Karasga toza. Karaskasi top toza, tentlari bor do'stlar. 4 ta yumshoq balon qo'yilgan. Yurgani? Yurgani 205 ming. 205 ming yurgan. Konditsionerlar ishlayapti? Hamma yo'q ishlayapti. Hamma yo'q ishlayapti. Chotki, propanda mashina. Benzinga ham yuramanmi, yurmaydimi? Yo'q, yo'q. Bular faqat propanga yuradi. Monitorlar. Degan monitorlari bilan. Xo'p qo'yibdi endi chixolni didillarga qarab turib tahvol orasizlar ekan mana do'stlar. Yurgani 205 ming dedingiz-a? Konditsioner, xullas oyna ko'targach hamma yo'q ishlaydi. Top tozada qisqasi 19 edi-ku. Yilini 19 do'stlar mana tunigalar qoplangan. Bortlari ham qattiq. Materialda bo'lgan ekan, tentlar yangi stilda. Nech pul aytilyapti? Qutilari bilan. Zapaskilar ham. Nech pul kami bor buni? 11 mingdan kamaytirib beraman. 11 mingdan kamaytirib berasiz. Variant barterlarchi? Yo'q, variantga yo'q. Barterga qanaqa mashinaligini aytsa kelishib beraman. Variantga ham beringlar, sotaylik. Ey, variantga ja. Bittada biz arava. Ikkita bo'lganda ikkinchisini sotib aylantirib turar deding. Gap yo'q, nomeringiz bering aka. Qolish kerak. Nomerim 95li. 221. 45 00. Ko'ra olasizlar do'stlar, mana yoqib qolsa 11 kami bor deyapsiz. So'rashaveradi. Ha, so'rashaveradi. 10 du yo'q, bu yerda bitam. Ha, kelishamiz. Kelishiladi. Gap yo'q, sodingiz bersin. Xo'p, assalomu alaykum jigarlar, assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Sog'misizlar, omonmisizlar? Inshaalloh mana Andijon mashina bozoriga yetib keldik. Kunimizga juma. Adashmasam 26 iyun yozam qochyapti mana sekin-sekin. Bir chekadan olaveramiz, yangi eski koreyskiy Damas. Xullas 18-19 so'raganlar va chiqib qolgan bo'lsangiz, syomkaga qilib ko'rsatib beraman. Kam gapiramiz, har doimgidek tez-tez ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sizlardan bittadan layk, ko'pchilik obuna bo'lmay ko'ryapti. Obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar, inshaalloh biz xizmatda. Otamiz ham boshladi. Tirikchilikni. Tirikchilik aybi yo'q dedi. Qani unda ketdik. Mashindan boshlaymiz, xudo xolasa. Yani yo bismillah. Yangi archa bulurlar qo'yib qo'yibdi mana. Yili qanaqa edi buni? 24-dan boshladik mana. Linovni 7 km. Chixollar taqib qo'ygan, 207 km yuribdi, bor yo'g'i. Gazlar qo'yilgan, ha? Gaz. Gaz tuniga archa balon qo'yilgan mana. Shumkalari bo'lgan. Shumkalargacha qilib qo'yibdi. Nech pul so'rayapmiz endi buni? Yaqinlatib aytingchi. 8.5 ni beramiz. 8.5. Dichi-pichi muomala qilamizmi? Bo'lsa 8.5 ga bo'lsa hisob chiqadi. Variant barterlar qilyapsizlarmi? Variant ham qilaman, barterlar ko'ramiz. Variant nech pul bilan? 3000 bilan. 3000 bilan bo'lsa 1 yilgacha qilib beramizmi? Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying aka. 93-lik 446 2202 2202. O'zbekistonda vaqtni e'tiborga olasizlar, yoshi katta ekanmiz. Aka, savdingizni bersin, ha? Tayyor mana, 24-dan boshladik. Mashina shunki 4 ta yumshoq balon, gaz tuniki, qisqasi tayyor minishga. 24 narxlarini primerni bilib oldinglar, sekin ketaveramiz. Bu ham 24mi? Bu ham 24mi? Bu ham bir xil shakliga, chixol poligi yo'q ekan xolos. Nech pul bu aka? Nech pul aytyapsizmi ota? 8700 kami bor. Bunda o'zingizlarga, didillarga moslab chixol poligi narsalar qo'yib olasizlar ekan. Sodingiz bersin aka. Xo'p, davom etamiz. Yili eskiroqdan so'raganlar bor. Yili qanaqa buni aka? 23 aka. 23 ekan, 24dan keyin 23ga keldik. Gaz bor, tunikani qattiqdan qoplagan ekan. Linolim. Chixol polik. Xo'p, 412 ming ko'rsatyapti aka? Yo'q, 41 ming. 41 ming. Uzr, 41 ming yurgan kraskasi top toza. Motor hadovoy moslari ham jingidir, ha? Bu nech pul aytilyapti, aka? Buni 23 lar. 78 ga berib yuboramiz. Variant. Variantga. Variant barterlar bo'lyaptimi, aka? 4000 bilan 1-2 oyga kelishamiz, uzoq muddatga emas. 4000 puli bo'lsa, muomala qilsa unga qarab turib, molim bordi, qo'yim bordi desa, qilib yuborasiz. Nomeringizni aytingchi, aka.
97'lik. 97'lik. 999. 999. 64 46. 64 46 ga aloqaga chiqib olasizlar. Oppoqdan 23 dan tayyor ekan, top toza mana. Yoqib qolsa akaga aloqaga chiqib olasizlar. Xo'p, do'stlar. Davom etamiz. Sekin-sekin bu yerda koreyskiylar bor. Bu yili necha edi? 10-chilardanmi? 18. Egasi qani buni? Yangi olib kelib qo'yibdi. Bu 18, bu 17 do'stlar. Bu adashmasam ashaligi. Voy, bu yangi kelib qolib shekilligi. 18 ni olib kelib qo'ydingizmi? Buni akasi. Voy, sotildimi haligimi? Ko'paytirib yubora shekilligi bozorga. 18 ni olib kelib qo'yibdi. Bu ham tozami? Toza. Top toza. 200 ming yurgan, ten-pen, parapan, mirapan, xullas. Kondisioner, manisioner, ikkovi ham zing, a? Zing. Buni necha pul aytyapti bizga? 11 ming. 11 ming aytilyapti. Buni bizchi? 10.5. 10.5 ming aytilyapti. Variant qilib beramizmi? Variant qilib beriladi, variantga pul tikadigan odam qilib berar ekan. Bizga naq pulni sanab beradi. 4000, 5000 kamida pul olish kerak. 4000, 5000 puli bo'lsa aloqaga chiqsa bo'laveradi. Qisqasi, nimasi nima, aylanib ko'rsating, yo'q. Ikkovi ham tiniq. Xohlagan ustalar ko'rsatib, oldinni ko'tarib, xohlasanglar yamaga tushib qo'yib olaverasizlar, bemalol buni bor-ku. Bu munisini ko'rsatganman, munisini ham bitta ko'rsatib turganman ichi nimani. Bu yerda tiniqda bular bor. Endi buni mingan odam tushunadi, buni minmagan odamga qiyin aytish. Nechchi edi nomerimiz? 95-lik. 95-lik. 131. 131 77 77. Bu haligi to'g'risi biraliklarni gap o'zimga ham yoqmayapti-da. Buniga qiziqmagan, minmagan odamlar bo'lsa, iltimos ochib gapirmay qo'yinglar. Gaplashamiz. Xo'p, buchi bu aka yili qanaqa bo'lsa, assalomu alaykum. 10. Sachamayapsizmi? O'zimizga O'zbekistona? Yo'q, qarasmi? 10. Nima ochib qo'ydingiz? Ko'rganimi? Ha, ham ko'rgana, suv tegib qo'ygan ekan. Qancha yurdi aka bu? 384. 384 mi? Konditsioner olib qo'ydingizmi yo ishlayapti? Ishlayapti. Ishlatsa bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Kiraska qanaqa bunda? Eshikda bor. Mashinada. Qolgan joyi to'g'ri. Motor, hadovoy, mo'z. Yaxshimi yo? Ishlatib. Zavod ko'prapanda? Ko'prap, metani ham bor. Nechi pul so'rayapsiz aka bunga? 6.5. 6.5. Kamaytirib beramiz mana 2010 ekan do'stlar. Hozir Damas Lamborghini o'taman, ko'rasizlar. Aslida ham 5300 deyapti. Undan ko'ra buni olib qo'ygan yaxshiroqdir aka menimcha. Kariz zavod hamma yo'q. Hech qanaqa rasod yo'q deyapti aka. Nomeringiz ko'p qo'yaman aka. 90 lik. 210. 25 50. Ma'lum holatlari ham normalda ekan do'stlar. Aka savdingiz bersin. Tunukalar qoplab qo'yibdi mana. 2010 yilgi. Mana shu eshikda bor ekan kraska. Qolgan joyi top toza. Xo'p, ko'ramiz. Nimalari bor, nimalari yo'q yana. Assalomu alaykum. Sarchamayapsizmi? Nima bor? Jami. Nechchi yili buni? 19. 19 yomon kelibdi so'ra. Toza, go'zal mashina. 51 ming yurgan. Aha, gaz, benzin yuribdi. Gaz, benzin ham yo'q yuradi. 1 kilo yuk ham olmagan mashina. Aha. Aylanib olib qo'yarasan. Bo'ldi. Yani kirib o'tsam, Donovkada qotirib tayin. Qancha yurgan dedingiz buni? 51 ming. 51 ming yurdi. Nechta so'rayapsiz aka 19 ga? 7 ming ozgina tushib beraman. 7 ming shunatiga tushib berasiz. Variantlar bo'layaptimi sizda aka yo bo'lmayaptimi? Ukamiz variant qilib beraman, 3 ming bo'lsa qilib beraman deya. 3 ming bo'lsa aloqaga chiqsa kelishilaveradi bu yerga. Hozirgi momentda. Nomeringiz aytingda. 94 lik. 94 lik. 155. 155. 33. 33-20. Mashina tiniq. Toza mashina. 19 so'raganlarga. Tunika qoplangan qattig'idan. Ikki holatni mana ko'rasizlar. Radioni qo'yib qo'yibdi ekan mana. Tag holatlari, metallari bor. Uni og'ir yuk olmagan deyapti endi. Kelishaverasizlar, nomerni qo'yib qo'ydik. Yo'q, bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 16, 17, 15 deyapti. Endi biz mashinada borini ko'rsatamiz, og'alar, ko'pchilik. Savdo bo'lmayaptimi ekan bobog'da? Assalomu alaykum. Hoj tog'a, kimdan bu? Qo'ymay qo'ring, yutir ekan. Yili bilan pulini bilib qo'ysam bo'ladimi aka? 7.5 ming, 23. 23, 7.5 ming aytilyapti-da. Aytilishi.
کمی بار گپیم ساده از بیرسی نکه؟ 100 دلار خب کم دنه گیرس؟ لده امیمه اسمه؟ تطبیلی گیرس یک اسمه هم یا مال یلی قلق اگه؟ 2003 کره اسکی مو؟ دم از لابو دم از لابو 2003 اگه پرپر لابو مطور حدوه موز خانه قیقه بونه؟ همه او یخ شکه همه او تشکرش اول آره ده؟ نیش بلد؟ طوری هرم یه دیاز کمه با؟ من آزم برای یه بردیلا بوله یاد مگه؟ بزگه نه بول گیره نه بول یاد شو کمه نقه بیرست ده؟ نه کمه نقه بیرست خب کرس کسی باره اینده بولار ده؟ گلم نیم مطور حدوه موز لار یخش دیازیز بینزین گیم بیرار گنه؟ بینزین گیم بیرار گنه نمرس خوب قیم اگه؟ قیدینچ؟ 93 93 444 4022 اسکان ماشین هست 2003 یلگی دوستلار بیتی چینی هم گوشت بخواه من قصد قرلار گیم اینده کلو رسل تون کن خط دقیدم قبله گنه گنه آمه با کم دن سیدم آزد آقا؟ قانی بونه 2017 سوره گلده بارده بنا قانی اثبات قبوله چی؟ توت تا یمشه بالون لینونیم خب من اقا تلت میدی یالا قبوله گنه گن لیکن چه خولده تقس لره گن برلره بار ماشین همز 2017 دیگن 305 مین گروپده آزد آقا ما نومر سیزگی مه؟ 90 527 48 6000 کمی باره گن شترگه کرسی 15 پایز 2500 پولو باسه وریانت که بیره همز با 2500 پولو باسه دوستلار 5-6 تا گچه منه بیره من دیگر تاش دوام ماشین نومرده گردیلر فقط اوزبیستان وقت نیت باره یالب تلفون قلسلر یاشکت دادم خب بینده بونه مطور حدوهای موسلار قنقه همه یوگه جایی ده ماشینه نامیلر ده اگر ایشانشلی یخشرا قدم باسه مثال مال قویم بار دسیم قوی بیرار ساته ایزه ترمیز قوی یه نگه میانه دوستلار تایی یر قلب 15 پایز که رسکس باره گیم خواهیم همه جایی تاب دازه ایگه هاش داقا ساده ایز برسنه مهده بر 16-17 لره یه اومه ستاب پاپا بیر گله منده گله قنه که بونه 18 لیلونیم پولیک چه خول 18 خانچه یورده 143 می یورگه پند گله قبلنگه بورتلار عبیش نیوشه کت دادن کراس کیاسه با همونه؟ کراس کیو تاب تازه. مطور حدوی موسلر نمی دیواری هست. آشی زور موس یا رو بکه زور. زور مینب مینب تشر ول آورده بنزین گاز گیر آد ماشینه. بالا حالات لر یعنی گوپ پیپت. اونو بارو هیچ بسوار هپس. ها؟ اول تیارم می کم باره نمی تی. وریان وردر تبری هپس می. فقط نقد. چای یه بیرام. چای یه؟ نش پول بسته است چای یه. 50 پازن بسته. کل سام. اشند خانچه او کلاد بود. 2000 3000 پول بسته. ها؟ نمبر داد تیچ؟ 97 لیک. 175. 0100. 2000 3000 پولی لب بسته. چای یه چای بیرام من دیار. تازه سیزن. آلو وارلات اشلب. چه پیچ؟ راستی ادامه ویه دم بیان کیلا دیم پول بوسه آب پوی سیلا بولا ساده از بیرسی نه خب دوام میتام از دوستا دم از لابو دان کپرو کورساتی دیگر لابور اولار دیم کورسات کورام از هاش دوست دام بابو یلی کنکه کوز یه چیه باصل گیه 2008 2022 کوز باصل گیه نه یه اند بو دینونیم کسیس چخول بار، پولی بار پرابیگلر هم یعنی موز کروبکه هم ازمری موز کروبکه موز کروبکه هدوی بیه مولال کورش اول آرده کوزب تازه ایکنده اونده نیچ پول ایتل یپتی بونگی اینده 5.5 5.5 کمه باره بار کمه نمه چی تاقا بریان بردیر قبیری هستی لهم وریانت که دیسه اولتایلی کریدیت ها بونو از کریدیت با همه؟ ها اوشون ده نیش بود بیارش که رسید؟ 19 میلیون کریدیت با کریستی حالا سویت کس بیارم حالا مثلا 19 میلیون از تولو والا را خب 19 میلیون کریدیت با سیز بلن کلی شده
Bozuz tushuntirib qo'yasiz. Sekin oy-moy to'laveradi. 6 oyga 4 to'laydi. Nech puldan mana shu 19 yarim 6 ga bo'lib qo'yaman mana shunda? Yo'q, 19 yarim deman, u nimasi bor-da o'zini? Grafiki bor. Grafiki bor, bankda. Nech puldan tushyapti shunda hozirgi momentda? 3 million da atrofida. 3 million atrofida pasayadimi? Pasayadi. To'lagan sari ko'proq to'lab qo'ysa, ertaroq to'lab qo'ysa, foizi ham ozroq bo'lsa kerak. Foizi ham xullas mana do'stlar. Pulinglar bo'lsa, ota bilan. Hozir siz o'zim yopib olaman desa, necha pul kam bor deysiz? 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kami bor, o'zi yopib oladi. Men yopib beraman. Ha, yo'q, o'zi yopib olsa-chi? 3,5. Unda 3,700 shunaqada. 3,5 3,700 kelishiladi. Kelishiladi. O'zi yopib oladi sekin. Nomeringizni ayting hozir. 33lik. 33lik. 3'te 8. 3'te 8. 19. 19. 59. 59. Hojdog'a endi kamchiligini telefon qilib so'rasa xafa bo'lmaysiz, tushuntirib ko'rasiz. Xo'p, bozoringiz bersin. Rahmat. Mana do'stlar. Kami bo'lsa bemalol so'rang. Sizlardanmi bu? Yo'q, bizdan ko'ryapti. Egasi yo'qmi-ki? Yo'q ekan. Egasi chiqadi mashinada. Mol egasi qani bolam? Chiqqani buni. Bemo 3'te 1 degasi bormi, yo'qmi? Ana turibdi bolalar. Hozir nima edi yuruvdi bolalar? Mana har dor bilan kelsa yo'q-da mana. Qaysi de, necha yili? 2005 qaysi? Damasmi? 2005. Kraska bo'lgan. Motor hadovoy moslari kerak-da birinchi uchirdi. Suvga ulangan. Va butun. Ha, yamalgan joylari yo'q-a? Dummalab, sumalamagan. Minib yurishaveradi. Necha pul aytyapsizmi? 5,5. 5,5 aytilyapsiz. Kami bor? Kelishdagimiz. 5,5. Shtirga 4 ga beramizmi? Naqqa. 4,5 ga deyman o'tgan bozor. Ha, o'tgan bozorda endi u. Bu bozorda turibmiz u. Naqqa. Xo'p, variant bardari bormi yo'qmi sizda? Variant 2000 bilan chiqadi. 2000 bilan qancha oyga chiqarib beramiz? 3 oy, 4 oy, 5 oy. 4-5 oyga chiqarib beriladi. Nomeringizni ayting. 97-lik. Aha. 166 83 83. Voz gazga ham yuradimi, benzinga ham yuradimi? Gazga yuradi. Benzinga ham yuradi, lekin ligrobkasini qo'yib yuradi. Ligrobka qilsa, xullas benzinga ham yuradi mashina bemalol. Shunday holatda. Damas labu ozroq polod o'tgan safar so'raganlar bor. Ichki holati mana. Nexia sedanlar qo'yib qo'yibdi mana. Eskiroq Damas bo'lsa variant qilmaymizmi? Yo'q. Ha? Bizgami? Bu necha yaki yili buni? Yili necha buni? O bo'ldimi? Uzr aka. Xo'p akajon. Xo'p, davom etamiz do'stlar. Buni bilmayman, olganman, olmaganman, ko'rsatib ko'raman bir qator. Damazlar bo'lsa o'raganlarga. Qani mashinalar aka? Biz sotib oldik. Yana. Tushimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi bo'lmi damazlar bo'lar aka? Mana bu so'rashyapti. Mana bu oqib bor. Yaxshiligi olgandan keyin men ham sharmanda bo'lib qolmaydigan hali 1 tonna, 1,5 tonna sement tashuvradigani bormi, yo'qmi? Ha, bu yerda. 2005 mi aka? 2005. Eng gilamli aka, buni ramalar uzilgan. Yo'q, yo'q. Dumalamagan-a mashinalari. Gaz, benzin yuryaptimi, bilmayaptimi? Benzin yurmaydi, gaz. Gaz yuradi. Tuniga qoplab qo'yibsiz, ichki holatlarini mana ko'raverasizlar. 2005. Bular bir qator qo'ldan chiqadi, do'stlar. Ha, nima dedi? Remont bo'lib chiqadi-da bular mana ko'raverasizlar. Qo'lni qilib chiqishadi. Nech pul aytyapsiz buni endi? 2000. 4,5 ming kami bor-a? Bor. Bir bermaganingiz ham bo'ldimi? Bir yopishgani bo'ldimi? Bir yangi. 4000 ga bermadingiz. Qo'shsa berib yuborasiz. Aka, sizda variant barterlar bormi, yo'qmi? 6 oygacha 2000 pul bo'lgan variant bo'ladi. 2000 puli bo'lsa, 6 oygacha qilib berasiz. Nomer zating. 93lik. 93lik. 218. 218. 7447. 7447 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Akaga 2000 pulingizlar bo'lsa, orqalarini ham qo'ying. 2000 pulingizlar bo'lsa, mana bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar ekan. 5-6 oy, 7 oyga ham qilib beradi. Do'stlar, balonlar qo'yib qo'yibdim, yumshoq balonlar. Nije ekalar qo'yib qo'yibsiz-da? Buchi bu, yili qanaqa buni? 2005, o'nari qorinda. Kimdan bu? Mendan aka. 2005. 2005. Balonlar qo'ygansiz. Yangi. Eng kelaylik nimasi? Mashina dumalamagan, yumalamagan-a? Aka, hisob qoladi. Ulangan joylari yo'q-a? Sodiq bo'lyaptimi?
Yo, olaring. Olaring. Ha, sog'dan olaramiz. Hech bu beryapsiz, aka? 4000. 4000 beryapsiz, naqmi? Beringlar, 4000 hozir mahalda 4000 topish oson bo'layotgan yo'q-ku. 4000 ham berishyapti, 4000. Shunda zo'r pul beryapti-ku, mana juma kunida. Qarang. Akamizga beramiz, birinchi xaridor mashinasiga birinchi keldi. Yo'q, qarang. Hozir ko'pchilik mendan so'rayapti, Damaslar bu olsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, qanaqa deb. Misol men olganlarni o'zim ko'ryapman, ishlar normalni yuribdi lekin. Ishkalni olganlar qiylanyapti, misol. Bu yoq ham tavakkal qilib olyapti. 4000 ham beryasizmi? Ashu labo qachon boshlangan bo'lsa yasaymiz. Bironta odam manaqa deb kiygani yo'q, xudoga shukr. Tem bo'li. Tem bo'li, oldindan qilasiz ekan. Bering, 4000 yomon pul bermayapti. Siz necha pul aytyapsiz? 48 deyapman, aka. Men ham u bezani to'ganim yo'q. Arzon aytib, men arzon beraman, aka. 48 aytyapsiz ekan, 4000 agar berayotgan bo'lsa yomon bermayapti, ya'ni mana o'z ko'ryapsiz bozorni. Aka, shitirma bo'l. Shitir. Pul shitir ekani. Xudo xohlasa hamma yo'g'ini qilib qo'yganmanda aka mashinani. Talpedalarigacha yangi bosib qo'ydim, eski shirinib ketgan ekan. Hozir ketyaptimi? Ha, bo'pti, qiziqqanlarga nomerni bering, yana kerak deganlarga. 77lik 004 1007. 77lik 004 1004 1007. 1007. Bilib qolaylarga necha pulga berganingiz? Ha, yaxshi beribdimi? Doim shunaqa mashina bo'lib turadi. Ha. Qo'shib olib turasiz. Beraylik to'rga hozir, mana shu yerda qizig'ida. Ha, naka o'zi, kim pul sanaydi? Bu pul sanaydigan kim? Sizmi? Mana tush qo'l tushamaysizmi? Pishirib tashlaylikki. Ko'rib oling birinchi. Ko'rmasdan pul yerdingizmi? Ko'rmasdan pul yeribdi. Xo'p. Yili qanaqa edi buning? 2005. Bu ham Damas labo. Hozir ichkarini ko'rsataman, polni. Aka, bu ham yumalamagan, dumalamagan, ulangan joylari yo'q-a? Butun. Ha, benzindan keyin yuravermaydi. Benzinga ham yuryapti. Yaxshi. Motor hadavoy mosta ovozi yo'q. Nech pul so'rayapsiz bunga? 4600 kami bor. 4000 ga siz berib yuborasizmi naqdda? Agar so'rasa, mana qil so'rab qolsa. Yo'q. Qo'shilsa berasiz. Mosta yo'q, ha, mosta ovozi yo'q bunda. Variant barter bormi, yo'qmi aka sizda? Naqqa arzonroq qilib berasa, o'sha cho'zib yuborgandan ko'ra. Nomerni ayting-da, keyin mashinani ko'rsatib. 99lik 789 08 29. Do'stlar, bitta ko'rsataman mashinani. Mashinani chiki deyapdi, daji. Moslarda ham ovoz yo'q ekanda. Balonlar qo'yilgan. Chiki holati mana. Endi olim. Poliklar tashlab qo'yibdi do'stlar mana. Bularni yurganini so'raydi. Endi ko'rayotgan akalar bularni yurgani hisoblanmaydi, chunki motorni ham qilib qo'yishadi. Xo'p, shunaqa gaplar xullas tugadi shekilliga. Nima deymiz endi, sog' bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha aralashtirib oldik do'stlar. Sizlar ham beparvo bo'lmasdan bittadan laykni bosib, obuna bo'lmay ko'ryapti ko'pchilik, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab tursanglar, inshaalloh har hafta yangi yangilarni ko'rasizlar. Omon bo'linglar.